Tanlamay o'tir bir tas. Bo'ldi, ko'zimga ko'pik kirdi. Seni kerak, tez yechib bor. Man cho'milmayman, katta bo'lib o'zim cho'milaman. Ha. Aqllilik qilasan manga yog'i. Qochma bu yoqqa. E, ketdik, onamdan sartaroshga pul olamizda, keyin kampirxonaga ketamiz. Давай. Ona, sartaroshga pul bering, sochimizni oldirib kelaylik. Qani, yurchi? Qani? Ha, zo'rapman, bu ikkalon bo'ldi-da. Ikkalang naqqa. Bu aytdi. Man sochim o'smagan ekan. Yuzingga nima qilgansan? Suv chechak kasal bo'libman. Yuqmaydimi? O'zi yuqmaydi dedi-da. Ertaga tomdan tashlasa, senlar ham tashlalaring, xo'p? Hazrati oliylari, iltimos, hujumni bekor U qiling. Hayimosi Jumon dadasi bo'ladi. Hayimosi jarlikdan yiqilib, lekin tirik qolgan bo'ladi. Keyin Aytma. U yerdagi tustog'i Kiyinma bo'ladi? Aytmayman. Ya qiz bo'lmay o'le, shunaqa ham bitlaydimi? Pitillamay tur. Ana, man bitta o'ldirdim. Ana ham bitta. E, o'le, o'le. E, o'lmaydi-ku. Bu uyda qiz yo'q, molxona. Qilyapman-ku mana. Dong'alamay shipir, ampaman. Ha, zo'r ketdi bu nashsab. Ey, bolaga suv berdingmi? Ha, berdim. To'xta. Ichyapti-ku bu. E, ichaveradi, tuymaydi, dada. O'g'lingiz menga suv bergani yo'q. E, aldayapti. Подари. O'ylamagan.